Pul qilib berasiz? 1,5 ming bering siz ham. Yo, 1,5 ming yengisi ham unaqa emas u. Aha, qarang, 1300ga olgan bo'lsam, foyda kirish uchun 1,5 ming olaman. Yo, unaqa qilmaysiz. Nega unaqa qilmayman? Nam tushirsiz. Yaxshi-ku, qarang, зато 2%gina ketgan. Hop, man ham Зато buni qarang, 200 2% ketgan bo'lsa, 2% qo'shdim man o'zim. Hop, man buni tutishga olmayapman, tirikchilikka olmayman. Bunaqa narx emas. Zo'r narx. Nechi pul narxlatdingiz o'zi? A? Nechi pul narxlatdingiz? Bu kimga narxlatdingizmi? Kimdir nechi puldir beraman dedimi? Yo'q, man aytdim. 900 beraman. Yo'q. Ha, Yo'q. nechi pul beray? Shu aytdim-ku. 900 bera olmayman. 98 bo'lyotibdi batareykasi. Ne, 98 yaxshi-ku. Yo'q, 900 beraman, bo'ladimi? Yo'q. Nechi pul qilib berasiz? Tushib bering. Mayli, 1300, mayli, o'zi narxiga beraman. Yo'q, ey. Qarang, коробка si ham. Manga qarang. Hozir shu yerdan shu yoqqa yonman. Darsdan chiqyapsizmi? Ha, darsdan. 950 beraman. Bersangiz, simlariga qo'shib bersangiz olaman. Hamma narsasi bor. Mayli, 1000 bering. Ровно. Tekis. Yo'q, 950 beraman. Mana pulim naqd. Tekis yo. Mana pulni ko'ryapsizmi? 1000. E, ana ko'rdingiz, o'zingiz bir gaday ekansiz. Voy, unaqa demang. Mani pullarim qaqib ketdi. Mana 1000 950 bersangiz. beraman. Yo'q, yo'q. Sanaymi? Bitta, ha, 955 bering. Мороженое yeysizmi? Ha, мороженое. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bitta olib 7. ketsam chiqadi. Yomon hazilga ekansiz. 900. A, yana qarang, mana bitta kamroq bergansiz. Yaxshilab sanang. Hozir sanab olasiz. Men bera olay oldin. Mana bu мороженое ngizga. Ha, Bering telefonimni. ha, to'xtang. Men tekshirib turaman. Qarang, kam bergansiz. Qarang. Sanab olay. Kim Qarang, xudo qarang. xohlasa. 1, 2, 3, 4. 8, 8, Qarang, qarang, nima bu? 9,5. Yaxshilab ko'rib oling, qalbaki emasmi? Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bo'ldi. Mana shu qizga o'xshab aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ha, yana ana qo'shib yuborsangiz, man uy olaman keyin. Uy olasiz? Ha.